Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz obunachilarimiz, mana bugun Surxondaryodan Ulug'bek. Assalomu alaykum. Jamshidjon. Muzirobodmi? Muzirobotdan. Surxondaryo Muzirobod tumanidan. Bugun mana studiyamiz mehmoni bo'lishyapti. Roland YA7 olish niyatida bugun tashrif buyurishdi studiyamizga. Aziz muxlislarimiz, obunachilarimiz, mana bugun bir qisqacha bir suhbat qilamiz azgina. Bu Rolandga qiziqishimiz. O'sha syomkalarni ko'rdik, reklamalarni juda yaxshi, bizga ma'qul bo'ldi. Shuning uchun xarid qilmoqchi bo'lib tashrif buyurdik. O'zingiz oldin qanaqa ish tashlagansiz? Alloh endi o'rganib, sekin-sekin endi boshlayapmiz. Endi boshlayapsiz. O'zi gitara chalib. Ulug'bek, siz nima chalasiz? Pouch. Cork pouch. Cork pouch chalasiz. Siz ham deyarli Cork pouch necha yildan beri yashalasiz? 3-4 yil. 3-4 yil bo'ldi. Yaxshi, lekin rolni kishqoz bo'ldizim siz ham. To'g'risini ayting. Biz ham xudo xolasa olamiz. Pouchni sotib buni olasiz. Endi olamiz, havas qilgan. Gap lekin. Omon bo'linglar. Mana sekin Surxondaryoda to'ylar qanaqa bo'layapti? Boshlandimi sezonlar, xudo xolasa? Boshlandi. Sezonlar yaxshi, ha? Bular biz endi Sherda, Toshkentda. Toshkentda mehmon kelgan. Mehmon kelgan. Buni kutib oldingiz o'zingiz. Ha, kutib oldim. Aziz obunachilarimiz, qayerdan bo'lishdan qat'iy nazar, O'zbekistonning turli tuman viloyatlaridan kelishganida Toshkentdan obязательно bir kutib oladigan odam muxlislarimizni va mijozlarimizni kutib olish keman oldinga olib kelishadi. To'g'rimi? O'shaning uchun men aytmoqchimanki, omon bo'linglik. Salomat bo'linglik. Xudo xolisa, mana yaxshi kunlar bo'lsin, yaxshi to'ylar bo'lsin o'zbekim to'ylarida. Mana shunaqa Roland YA7larni mazza qilib chalib-a, o'zbekimni yaxshi kunlarida, tadbirlarida, bayramlarida, yaxshi kunlarida chalish Allohim hammamizga nasib qilsin. Roland YA7 o'zbekimni hamma xonadonida bo'lishni xohlayman. Roland YA7. To'g'rimi? Malades. Ochamizmi? Ha, ochamiz. Ochamiz, inshaalloh, xudo xolisa bo'ldi. Impulsni blok pitanya 4 amperda ishlaydi. Kam tokda ishlaydigan qilib chiqarilgan. Mana ham nota qo'yadigan joyi. Mana mana plombalar ham turibdi mana. Mana bu. Plombasi ham. Mana nota qo'yadigan joyi. Bu instrumentni o'zi hozir bu yerga olamiz, ochamiz, Jamshidjon. Oling. Mana aziz muxlislarimiz, Roland YA7 elektron cholg'u asbobini ochdik, mana yangi upakovkadan ochdik, mana benderlari hali moyda turibdi, mana bemalol, mana gromkislari bu, balansirovkalari, patrekim yozadiganlari bu, mana bitta chetvert tonlari, variatsiya, intro, start stop, kompressorlar, limitserlar, hammasi, obrabotkalari, sampling yozadigan joylari misol uchun patrekim mana bitta bemalol regulirovka qilsa bo'ladi, mana bitta styles, barabanlar, voice, ovozlar hammasi bu yerda. Mikrofon vhodlari, mana bitta kompressor, limitser, masteringlari va start stop, variatsiya, intro, mana bitta banklari misol uchun bemalol menyu hamma udobstvolarini qilib tashlaganman, bemalol mazza qilib. Faqat olish kerak, chalish kerak. Jamshidjon, charchamadinglarmi? Yo'q. Bu narsa eshitamizmi? Ha, nasib. Ha? Jamshiddan eshitamiz belki sizdami? Ulug'bekdan eshitamiz. Ulug'bekdan eshitamiz, ha? Muxlislarimizga bir, ha, bir kuplet bo'ldi, bo'ldi. Aziz muxlislarimiz, xayrlashmadik. Bizani kuzatishda davom eting. Yaxshi kunlardan Ulug'bek yoki Jamshid chalib berishadi sizlarga. Ozarbayjon. Ozarbayjoncha. Ulug'bekka qo'llari shirin ekan, eshitamiz. Start stop mana shu.
Ulug'bekjon. Dardlaringizga ko'z tegmasin. Texnika yaxshi. Siz oldingiz endi chalish o'zi ozgina shogirdlarga og'irdi. Nimaga unaqa deysiz? Normal ishlayapsiz, mana bu instrument ekan. Menga Xudo xolasa olamiz, pavsh sotib. Inshaalloh Xudo xolasa. Ulug'bek, bir narsani so'ramoqchiman ukam. Davlina haqida nima deysiz? Davlinasi yaxshi, o'zimiz ishlatib ko'rmadik-ku, lekin bitta xizmatda Roland bilan shu Patrida bo'lib qoldik. Endi men Patri ishlatardim. Apparat o'rtacharoq apparat edi. Lekin ikkalamiz ham usul qo'yib tekshirdik-da shunda. Endi ko'pchilik muzikant bo'lgani uchun Patri qandaydir yutilib, apparatga uncha abiyom chiqmagan, lekin siqilib qoldi. Ha, siqilib qoldi-da. Lekin Roland'dan qo'ydi, normal chiqdi-da. Nima davlat o'zgarmadi. Roland apparat tanlamagan, o'sha isbot qildi. Ha, o'shanda Roland diyay apparat tanlamadi. Tanlamadi lekin. Ha, Patris unchalik chiqmadi, apparat tanladi. Tanlamadi, siqilib qoldi o'zgina. Nima tomonlama bir qiziqdingiz degan maqsadda bir so'radim-da. Ha, shu shunda ko'rib, endi tavsiya qilib o'rtog'imizga olib beryapmiz. Xudo xolasa. Yaxshi, yaxshi. Endi apparat tanlamaydi-da bu Roland. Ba'zan Rolandni misol uchun apparat tanlamaydi. Roland YA7 imini men ko'p joylarda o'zim ham tekshirganman. To'ylarda, banketlarda, o'tirishlarimizda hamma tomonlama tekshirganman. O'shaning uchun uvering bo'lib aytaman, apparat tanlamasligini har doim aytganman. To'g'rimi?